Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun sizlar bilan Learning Chess. Ramazon ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Va bugungi darsimizda biz en passantni o'rganamiz. O'zi en passant nima degani? Fransuzchadan o'zbekchaga tarjima qilinganda u yo'l yo'lakay degan ma'noni bildiradi. U yurish shaxmatdagi yagona yurish bo'ladiki, misol uchun, siz birorta sipohni olayotganingizda uni o'rniga qo'yasiz olayotgan o'zingizni sipohingizni, lekin aynan shu bir dona yurishda siz o'sha olgan sipohingizni o'rniga qo'ymaysiz. Hozir mana misol uchun ko'rsataman. Mana xuddi shuni, mana bularni o'chirib qo'yay. Xuddi shu vaziyatda siz mana bunday qilib olsangiz bo'ladi. Bu qoidani nega qilishganini bilmayman-ku, lekin yaxshi qilishgan ekan. Xo'sh. Bu en passant qanday vaziyatlarda duch keladi? Xo'p, agar taxta to'g'ri terilgan bo'lsa, birinchi, ikkinchi qavatlarda oqlar joylashgan bo'lsa, oqlar uchun beshinchi gorizontalda, shu gorizontalda piyodangiz borib qolsa, qanday borib qolsa, raqib birinchi shuni baravariga ikki marta yursa, o'sha yurishidan keyinoq siz en passant olsangiz bo'ladi. Agar misol uchun mana bunday yurish qilib turib, yurgandan keyin ololmaysiz. Faqat boshida o'sha yurib bo'lgandan keyinoq qolish kerak. Xo'sh, qoralar uchun ham xuddi shunday. Faqat qoralar to'rtinchi gorizontalga keladi. Keladi. Shuni oqlar ikkita yurish kerak. Ikkita yurgandan keyin birinchisida u ham xuddi o'shanaqa qilib oladi. En passant olganingizda u piyodani, mana misol uchun, u piyodani oldingizda uni bitta orqadagi ketagiga o'tib olasiz. Shunday qilib. Men ham misol do'stlarim bilan o'ynaganman. Do'stlarim haliyam en passantni bilmaydi. O'shaning uchun o'rgatib qo'yay dedim. Xo'sh. Qiziq fakt. Magnus Carlsen shu en passant orqali mot bo'lgan. Uni yutgan odam ancha xursand bo'lsa kerak endi. Magnus jahondagi birinchi o'yinchi va en passant bilan yutish. U keyin bir holat bor. Ikki martalik en passant bo'lib qolishi. Mana ko'rsataman. Bunda ham xohlagan bittangiz bilan olsangiz bo'ladi. Ha. Hozir shunchaki mana shu holatda faqat bittasi bilan shunday orqasiga olib qo'yasiz. Bugungi darsimiz tugadi. Rahmat bo'linglar, sog' salomat bo'linglar.